Assalomu alaykum, jurnalistika kanaliga xush kelibsiz. Karantin 1 iyungacha uzaytirildi va navbatdagi yengilliklar e'lon qilindi. Respublika maxsus komissiyasining 14 maydagi qarori bilan O'zbekistonda amaldagi karantin talablari 2020 yil 1 iyunga qadar uzaytirildi. 15 maydan boshlab quyidagi faoliyat turlari ruxsat beriladi. Qizil toifadagi hududlarda yakka tartibdagi hunarmandchilik, avtomobillarga va qishloq xo'jalik mashinalariga texnik xizmat ko'rsatish, elektron qurilmalarni, kompyuter va maishiy texnika vositalari va aloqa vositalarini ta'minlash, ijara va lizing xizmatlari, buxgalteriya sohasiga oid xizmatlar, sariq toifadagi hududlarda qizil toifadagi hududlarga qo'shimcha ravishda rentallik faoliyati, reklama va marketing faoliyati, xususiy bandlik agentliklar faoliyati, mehmonxonalarga o'z oshxonalarida ovqat pishirish hamda xonalarga yetkazib berish, park va istirohat bog'lari. Bunda park va istirohat bog'lariga kirish karantin talablariga qat'iy rioya qilgan holda soat 9:00 dan 20 ga qadar 2 nafar shaxsdan ko'p bo'lmagan guruhlarda oilaviy guruhlar bundan mustasno amalga oshiriladi. Toshkentda ham kun davomida stikersiz harakatlanishga ruxsat berildi. Yashil toifadagi hududlarda sariq va qizil toifadagi hududlarga qo'shimcha ravishda ochiq suvni qoplamali sport o'yingohlari, kompyuter skaner, nusxa ko'chirish, matn terish, chop etish va poligrafiya xizmatlari, muzeylar faoliyati, veterinariya xizmatlari, binolarga xizmat ko'rsatish va obodonlashtirish faoliyati. Toshkentdan bir necha shaharga aviaqatnovlar va yo'lovchi poyezdlari harakati tiklanmoqda. Keyingi mavzuimizda ko'rishguncha omon bo'ling.